Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Aholining arzon va sifatli baliq va baliq mahsulotlariga bo'lgan talabini qondirish maqsadida bozorlarda tirik baliq sotishga mo'ljallangan savdo nuqtalari tashkil etildi. Hozirda respublika hududlaridagi mavjud bozorlarda baliq sotish mavsumida jami 282 ta savdo nuqtalari tashkil etilgan bo'lib, ular orqali aholiga bir kunda o'rtacha 110-130 tonnagacha baliq yetkazib berilishi ta'minlanmoqda. Toshkent shahar hokimligi bilan tasdiqlangan manzilli dasturga asosan 12 ta dehqon bozorlari va ularning shaxobchalarida baliq savdosiga ixtisoslashgan 54 ta joylar ajratildi. Mazkur joylarda baliq yetishtiruvchi va qayta ishlovchi xo'jalik yurituvchi subyektlari tomonidan o'z mablag'lari evaziga yengil konstruksiyali zamonaviy ko'rinishga ega akvariumli savdo nuqtalari tashkil etildi. Hozirda qolgan joylar bo'yicha bosqichma-bosqich qayta rekonstruksiya ishlari olib borilmoqda. Shuningdek, Toshkent shahridagi dehqon bozorlari va ularning shaxobchalarida mavsumda tashkil etilgan baliq savdosiga ixtisoslashgan savdo joylari orqali aholiga bir kunda 15 tonnadan 20 tonnagacha sifatli va arzon tirik baliq yetishtirib berilmoqda. Bugungi kunda 20 dan ortiq yirik tashkilot va korxonalarda tashkil etiladigan bayram oldi savdo yarmarkalarida maxsus tirik baliq tashishga ixtisoslashgan avtotransport vositalarida baliqchilik xo'jaliklari tomonidan sifatli va arzon tirik baliq savdolari tashkil etib kelinmoqda. Bunda har bir tashkilot va korxonalarga 1 tonnadan 1,5 tonnagacha bo'lgan hajmda tirik baliq keltirib sotilmoqda. Birgina Toshkent shahri misolida oladigan bo'lsak, baliq yetishtiruvchi va qayta ishlovchi xo'jaliklar tomonidan bozorlarda to'g'ridan-to'g'ri aholiga tirik baliq savdosining tashkil etilishi orqali narxlarning oshib ketmasligiga va sotilayotgan mahsulot hajmining ortishiga erishilmoqda. E'tiboringiz uchun rahmat.